Davom etamiz. Avtomobil boshqaruvini o'z zimmasiga olgan har bir haydovchi borki, albatta yo'l transport hodisasi sodir etaman deb yo'lga chiqmaydi. Afsuski, aksariyat hollarda tezlikni oshirish ortidan oqibati ayanchli yakun topayotgan avtohalokatlar sodir bo'ladi. Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanida sodir bo'lgan baxtsiz hodisaga ham tezlikni oshirish sabab bo'lgani aytilyapti. Ma'lum bo'lishicha, Cobalt rusumli avtomashina katta tezlikda yuk mashinasiga borib urilishi bir insonning umriga zomin bo'lgan. Samarqandda Cobalt'ning yuk mashinasiga kelib urilishi ayanchli yakunlandi. Voqea tunda Pastdarg'om tumani hududidan o'tuvchi 4P46 avtomobil yo'lining 15-kilometrda sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisasiga Cobalt rusumli transport vositasi tezlikni me'yordan oshirib, o'zi bilan bir yo'nalishda harakatlanib kelib, qayrilib olish joyidan qayrilayotgan yuk transport vositasining orqa qismidan kelib urilishi natijasida sodir bo'lgan. Avariya oqibatida Cobalt butunlay yaroqsiz holga kelib qolgan. Undan ham achinarlisi transport vositasida bo'lgan yo'lovchi tan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etgan. Cobalt rusumli transport vositasi tezlikni me'yordan oshirishi natijasida rol boshqaruvini yo'qotib, qayrilib olish joyidan qayrilib olayotgan yuk transport vositasining orqa qismiga kelib urilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Cobalt rusumli transport vositasi ichida bo'lgan bir nafar yo'lovchi olgan tan jarohatlari natijasida voqea joyida beva hayotdan ko'z yumgan. Haydovchi esa olgan tan jarohatlari natijasida zudlik bilan tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan. Hozirda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Pastdarg'om tumanining Iskandariy mahallasida o'tkazilgan muhokama ushbu ayanchli yo'l transport hodisasiga bag'ishlandi. Tadbirda yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari, mahalla faollari va keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Unda har bir inson yo'llarda xavf-xatardan xoli bo'lishi, o'zini o'zi ehtiyot qilishi lozimligi ta'kidlandi. So'zga chiqqanlar turli yo'nalishdagi yo'l transport hodisasini kamaytirish va ularning oldini olishda keng jamoatchilikning o'rni haqida gapirdi. Muhokama so'ngida odamlarni ogohlikka chaqiruvchi videorolik namoyish etildi.